Assalomu alaykum. Uzblock YouTube kanaliga xush kelibsiz. Sizlar bilan men Kamina Quvonchbek. Bugun sizlarning e'tiboringizga Toshkent shahrining Sergeli tumani, Softol mahallasida joylashgan 7,5 sotikli hovli xonadonni 2 sotikdan ko'proq maydoni sotilmoqda. Mana shu xonadonni sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Orientirlarga to'xtaladigan bo'lsak, Toshkent shahrining Sergeli tumani yarmarka bozori, indeks bozorlarining yonida joylashgan va undan tashqari Sariq bola nomli pizzeriyaning orqasida joylashgan mahalladagi xonadonimiz bo'ladi. Undan tashqari Elegant nomli orientir to'yxonamiz bor. Mana shu mahalla orqali kirib kelsangiz bo'ladi. Bu xonadon ikki tomoni, mahallaning ikki tomoniga qaragan. Biz faqat mana bu tarafini sizlarga sotuvga qo'ymoqdamiz. Mana shu xonadonimiz bo'ladi. Oldilarda yashil maydonlar qilib qo'yilgan. Bu tarafdan kirib kelganingizda o'ng tomonimizda bizda yuvinadigan xonamiz, hojatxonalar qilib qo'yilgan va mana bu joyda 30 kvadrat metrdan kattaroq bo'lgan mehmonxonali bitta xonasi bor bo'lgan xonadonimiz bo'ladi. Gaz, svet, suv, kanalizatsiya xonadonda mavjud. Xonadonning o'zi esa pishig'ichdan qurib qo'yilgan. Bu yerda maklerlar ishtirok etmaydi, to'g'ridan to'g'ri uy egalariga bog'lanishingiz mumkin. Demak, mahalla tarafdan hovliga tashrif buyurganingizdan so'ng, mana bu ko'rib turgan ustunlaringizni ikkinchi ustunigacha mana shu xonadon sizlarga to'liqqina bo'lib beriladi va sotiladi. Ko'rib turganingizdek, regil qilib qo'yilgan, aylana qilib mana shu regildan ham unumli foydalansangiz bo'ladi. Tomlari esa lombos qilib qo'yilgan, ya'ni mehmonxonaning tomi lombos qilingan, sifatli tunikalar bilan yopib qo'yilgan. Xonadonning o'zi esa yer sathidan salkam 1 metr ko'tarib qo'yilgan. Bundan tashqari 1,5 metrga yaqin bo'lgan bu yerda fundament tashlangan ekan. Bemalol bu fundamentdan foydalanib podvol ham ochib olsangiz bo'lar ekan. U yerda tuproq to'ldirib qo'yilgan. Demak, xonadonimizda bu hozir kirganimizda o'ng qo'limizda joylashgan hojatxonamiz bo'ladigan bo'lsa, sanuzul xonamiz. Uning yonida esa yuvinadigan sanuzul xonamiz joylashgan. Dush holatiga keltirib qo'yilgan. Tepli pol tizimlari o'rnatib qo'yilgan. Mana shu tepli pol tizimlardan unumli foydalanib mana bu xonadonni ham isitishimiz mumkin. Bu tarafdagi xonadon bilan bu tarafdagi xonadonning isitish tizimlari alohida-alohida qilib qo'yilgan. Shuning uchun isitish tizimlaridan alohida o'zingiz foydalana verasiz. Demak, mahalla qismidan hovliga kirib kelganimizdan so'ng o'ng qo'limizda bizda ko'rsatib o'tgan bizga yuvinadigan xonamiz, uning yonida hojatxonamiz joylashgan. Kirganimizdan so'ng chap qo'limizda bizda katta bitta 30 kvadrat metrli mehmonxonamiz joylashgan va bu tarafimizda esa sizga berilmoqchi bo'lgan yer maydonlarimiz joylashgan. Endi esa xonadonni sizlarga to'liq ko'rsatib beramiz. Mana shu ikki tomonga ochiladigan eshiklar orqali xonadonga tashrif buyurishimiz mumkin. Mana bismillahir rohmanir rohim. Juda ham go'zal qilib ta'mirlab qo'yilgan. Atroflari aboy qilib qo'yilgan, xonadonning o'zi esa pishig'ichdan qilib qo'yilgan. Mana bu esa bizning mehmonxonamiz bo'ladi. Hovliga qaragan ikkita derazalari bor. Bu yerda o'rtacha 30 kvadrat metrlarni tashkil qiladi. Atroflari aboy qilib qo'yilgan, televizor o'rnatishlik uchun rozetka vhodlari, antenna vhodlari qoldirib ketilgan va atroflari ko'rib turganingizdek tochni svetilliklar o'rnatilgan. O'rtada qandil o'rnatib olsangiz bo'lgani. Polda esa tarket to'shab qo'yilgan, konditsionerlar o'rnatib qo'yilgan. Xonadon tepli pol orqali isitiladi. Demak, mana bu koridorimizda ham bitta derazamiz bor. Bu hozir yon tarafdagi hovlimizga tegishli bo'ladigan qismlari bo'ladi. Aynan mana shu xonadonni bugun sizlarga taqdim etmoqdamiz. Narxlari qimmat emas. Bemalol Toshkent shahridagi 2 xonali, 3 xonali xonadoningizni sotib, mana shu hovlili xonadonni sotib olishingiz mumkin. Sizlarga to'xtaladigan bo'lsak, Elegant nomli to'yxonamiz, undan tashqari Sariq bola nomli katta pizzeriya, o'ng qo'limizga yuradigan bo'lsak, Toshkent shahrining Sergeli tumani yarmarka bozori joylashgan, indeks bozorlari joylashgan, 4-chi metro stansiyasi, bundan tashqari 10-chi poliklinika, maktablar, bog'chalar, xullas hammasi bir qadam yaqin joyda joylashgan. Chap tomonga yuradigan bo'lsa, Sergeli dehqon bozori va Sergeli mashina bozoriga chiqib ketishimiz mumkin. Aynan mana shu xonadonni uy egalari sotishmoqda. 7,5 sotikdan iborat bo'lgan xonadon 2 sotikdan kattaroq qismini sizga bo'lib sotib olishingizga imkoniyat berishmoqda. Ekranda ko'rsatilgan telefon nomerlariga qo'ng'iroq qiling. Sizlar bilan Uzblock YouTube kanali va Kamina Quvonchbek bo'ldi. Keyingi videoroliklarda ko'rishguncha xayr.